Emas, boshlaymiz. Rafiq go'rini so'raysizmi? Ha, Arbob Temur bor ya qishloqdan. Ha. Arbob qishloqda arbobi. Ha, ya. Meni mahkam ushlabdi xotin olg'in deb. Xo'p. Men xotin olmayman, Rafiq. Olmadingizmi? Yo'q, Rafiq, men xotin olmayman, ha? Nimaga? Qanday shu xotin siz olmaysizmi? Shu oytang ishon siz sizga olib bersin xotinni. Bah, nushu joning polvon, toling manan. Tag'inam bormakan? Am o'g'illik qilasam, jo'ni qilasan. Geçimli o'g'irlab borayotgan ma'lum xabar berdi. Ular sudoni ushlab kelgan. Bu o'g'rini biz va pochtada ushladik. Lekin qaranglar, eshikni egasini o'rgatib, mardni bu eshikni o'g'irlagan ekan, buni ushlab keldik. Bo'lmadi, bu dengiz bo'lib qoldi. Ushlam o'lama o'zing gadaylagan buni mahkam ushlangar. Ushlangar. Ha, boshlaymiz. Rafiq go'rini so'raysizmi? Ha, Arbob Temur bor ya qishloqdan. Ha. Arbob qishloqda arbobi. Ha, ya. Meni mahkam ushlabdi xotin olg'in deb. Xo'p. Men xotin olmayman, Rafiq. Olmadingizmi? Yo'q, Rafiq, men xotin olmayman, ha? Nimaga? Qanday shu xotin siz olmaysizmi? Shu oytang ishon siz sizga olib bersin xotinni. Ha, olaman, ya. Xotin olasizmi? Ha, ya, ya. Bir ish qilamiz, hay. Ha. Mening ko'ylagim siz kiying, chapanim mana siz ko'ylagingiz menga bering. Bo'pti, bo'ladi. Xotin olsangiz kun. Bo'pti. Men qilay. Tez qo'shiq qiling, qo'shiq qiling, vaqtimiz yo'q. Xotinim muborak bo'lsin, ha. Salomat bo'ling, xudo. Xudo hafiz, men ketdim, shu o'tiring, shuni olib beradi xotinni. Xo'p, xo'p, xo'p. Sağ sab geldi vaqtida. Xudo berdi, kimni o'ldi demaydi vaqtida. Muft xotin olyapman vo. Salomatchilik, tilinga, tilinga, salomat. Ha, Arbob Temur. Hali men qutuldim, qalamay sen qo'yaman ekan-ku. Men o'zim joyimdan-ku bechora nafarni xotin olib deb jo'natdim. Men nima qilasan? Men nima tashlayman? Men nima tashlaysan? Men Chech, chech. Ular suvga yiqtiramiz, ushla. Yenip geldim saymanam vay. Qo'limga tilanoymanam. Tonononoy. Tono. Polvon? Joni polvon. Seni huva kunlari o'zim olib borib avuzga g'arq qiladim, tayladim-ku. Qaytib sen zinda bo'lib kelding, sen bu yerga yana yotibsan. Rafiq ol havuz emas, jon ekan. Sen beni o'ltiraman deb havuzga yiqtirmang. Men borib ikkita oti chiqarib keldim. Sen qaleni ot chiqarding, undan odam chiqolmaydi deb seni biz avuzga tayladik-ku. Ishonmasang, he, bunaqa bir burilib qara. Birov devorni orqasiga bo'yi 16 metr, bunisini bo'yi 8 metr rafiq. Ikkovini ham kashillab chiqardim havuzdan. Bah, nushu joning polvon, toling manan. Tag'in ham bormakan? To'xta, men bir hisob beray senga. Har ot bor ekan, bovar qilib ko'rgan oting hech narsa emas, ey. Men murshi ikkovini shovqib olib keldim. Har tuya bor, bovar qil, bo'yni 30 metr, ey. Qo'yda olmaysiz. Har duma 10 ser keladi, 10 ser. Eshkini. Ha, men uni qaysi birini aytay? Shu bir to'lib yotdi-ku, o'zi hayron qolasiz vaqtida. Voy, men qachon qo'yaman, borib men bir tuya chiqarmasam. Men borib andivorlarni bir xabar qilayin. Men boraman, ikkita tuya olaman. Yo, xayratingiz kujo baxir. Sizni xabaringiz yo'qmi? Salomat polvonni vakillari avuzga taylagan edik, ikkita tuya ot chiqaribdi. Men boraman, ikkita tuya chiqaraman. Bosh uraqami men biram yakta go'sfand bukashum, sabr. Ey, buna polvon, buna. Polvon aka, keling bizga otijayni ko'rladim, qayerdan chiqardingiz, olaylik biz ham. Ha, buni hovuz boshqa boraman, mana yetishdim men ham. Men otim o'sha hovuzdan chiqardim, qo'y, mana shu tomondan. Tuya hamma narsa mana shuning ichiga ekan. Sizga nima bakar? Nima qo'yib ekan? Qo'y bakar, mana gap, mana gap, mana gap. Sizga nima bakar edi, qara. Ha, ot bo'lsa mana gap, ha, mana gap. Sizga nima bakar? Ha, ha, mana gap, mana. Sizga nima bakar? Bir ot bakar. Ha, mana gap. Ha, sizga nima bakar? Bira, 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 ha, bira qatara. Nima bakar sizga? Menga ham qo'yma. Ha, bira, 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 bu bakar sen bakar nima bakar sizga? Ha, tuya bunaqa. Nima bakar? Bunaqa. Qatara, ha. Ha, bira. Sizga nima bakar edi? Tuya bakar. Tuya, ha, bira, bira, bira. Tuya archa qatara. Ha, ha. Hozir Hoji Temur. Qachon qo'yaman uni? Polvonjon, am ro'y al davari man nishon bitti. Ro'y an aldan bashi man nishon bitti. Tuya ot chiqqan o'zma. Ha, men gusfan balar. Nima bakar, nima chiqarsan? Dama gusfan balar. Ha? Bola qara, mana bu yoqdan talan qol. Qo'ylar katta-katta qo'y dumasi bor, qo'ylar bilan. Katta-katta Mana bu yoqdan. Bilan transportdan talan qol, mana bu yoqdan. Bu yoqdan borib. Ha, hamma mera. Ha, ha. Polvon, qati. Qati gusfan, gusfan, gusfan. Gusfan.